Va qizlar, Mister Jordan Rexonasi или mana mana shunaqa qilib har safar заказ olsalar, narsa olsalar, mana shunaqa qilib turli xil atirlar пробник larini oladilar. Bitta bunga qo'shimcha tarzda har xil qilib sepib ishlatib yurishadi. Shuning uchun shunaqa qilib ko'pgina qilib olib olishadi. Bu ikkinchi odamimni заказ i bo'lsa, или bu uchinchi odamimni заказ i. Mana 3 ta mana multivitamindan. Mana bittasi o'zlarining farzandlariga, ikkitasi jiyanlariga ekan va bular ham Mister Jordanni Rexonasi bilan eki mana Eclat Femmeni bir dona qoluvdi. Shu mana 10 ml atir idishchasiga quyib beryapman qizlar. Kimga kerak bo'lsa, boshqa atirlarimizdan bor. Mana shunaqa qilib ko'plab olsalaring bo'ladi mana. Qizlar, qanday sotaman deysizlar mana.